Operatsiya qilinsa migrenni davosimi operatsiya? Operatsiya qilinsa batamom qutuladimi? Ha, bizlarning professorlarimiz Amerikada bu savolga albatta ha deb javob berishadi. Migrendan batamom xalos bo'lish mumkinmi degan savolga xirurgiya yordamida ha. Demak, migrendan batamom xalos bo'lish mumkin. Demak, samaradorligi qachonki bu nimaga tayanadi? Ilmiy tadqiqotlarga tayanib, samaradorligi 96%gacha, 98%gacha bo'lgandan keyin albatta davolanish mumkin migren bilan. Bizning ilmiy tadqiqotlarimizda ham 96-98%gacha migrendan xalos bo'lgan bemorlarimiz mavjud. Migren xirurgiyasi bu o'zimiz region uchun xizmat qiladi bizning markaz. Demak, hozirgi kungacha ham Markaziy Osiyo yoki O'rta Osiyoda yagona markaz bu migren xirurgiyasi bo'yicha bizning klinika hisoblanadi. Shuning uchun atrofdagi qo'shni davlatlarimiz Qozog'iston, O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston bilan yana Rossiyaning pastki qismlari, Belorussiyadan, Ozarbayjondan bir qancha bemorlarimiz mavjud. Demak, biz bugungi kunda MDH davlatlarining ichida eng ko'p amaliyot bajaruvchi markaz hisoblanamiz. Shuning uchun bizning ko'rsatkichimiz bugungi kunda shu 18-yildan beri shunga asos solib operatsiyalarni Toshkentda bajargan bo'lsak, 1,5 mingtadan oshiq operatsiya muvaffaqiyatli amalga oshadi.